2025 yil 28 oktyabr kuni soat 20. Oh-da mening yurtim kanalida Qirmizi xonadon yoxud Qalbim o'g'risi serialining 183 qismi efirga uzatiladi. Shu kunda tomoshabinlarni yana bir bor his-tuyg'ular, kutilmagan syujet burilishlari va qahramonlarning chuqur tajribalari kutmoqda. Har bir sahna nozik jihatlarga qadar oylangan, aktyorlik oyini esa chinakam samimiyligi bilan hayratga soladi. Serial yaratuvchilari dramatik va romantik jihatlarni mahorat bilan uyg'unlashtirib, tomoshabinlarni befarqlikda qoldirmaydigan haqiqiy muhit yaratgan. Ushbu qism tomoshabinlarni qahramonlar bilan birga his qilishga, ularning quvonchi va qayg'usini his qilishga undaydi. Musiqiy bezak va operatorlik ishi har bir sahnaga qo'shimcha chuqurlik beradi, tomoshani haqiqatan ham hayratlanarli qiladi. Qiyin mojaro va vaziyatlarga qaramay, serial hikoya yengilligini saqlaydi va har bir yangi qismni intiqlik bilan kutishga undaydi. Qirmizi xonadon yoxud Qalbim o'g'risi sifatli dramatik syujet va kuchli xarakterlar bilan tomoshabinlarni xursand qilib kelmoqda, sevimli loyihalardan biri sifatida qoladi.